46 bo'lsa aytaverdim sizga. 46 mayli aka, to'g'ri kelyapti sizga. Bo'ldi aka. 46 barakangiz bilan o'ynab kelib. 47 qilib baraka qiling. Qarang aka, eng yomon ko'rgan narsa, mana shuni 50 sotasizmi, 60 sotasizmi, soting, men olmayman. Chalg'itib savdo qilaman, bir aylantirib kelaman gaplar bilan, qayerlardir olib borib kelaman, o'zimga tushirib olaman. Lekin meni qarang, 46 bo'lsa oling deyapsiz-ku. Aka mayli 46 bo'lsa ham deb baraka degan chog'imga 47 bering. 40 millionga bermoqchi edingiz, bular 39 so'radi. Ha. Nechta so'radinglar? Kim so'radi o'zi? 46 dillar 45 so'radi aka. Shundayda aka, men olaman deb hamma narsa yopishsa bo'ladi, lekin mana pul deb chiqarib qo'yish boshqa narsa, men olaman deyish boshqa narsa. Real narsada, real savdo deymanki men. Real savdo qilsam, pulini bir kundan keyin beraman deymanki, buni birov oladimi, olmaydimi, uni qizig'i yo'q. Men bir kundan keyin pulni berib yuboraman. Bunda aka hamma narsaga bizga variant yaratib beriladi oluvchi. Variant desa hamma narsani kirgizib beraman. Bitta savol beradi-da, to'g'ri javobni qo'yadi-da, 4 ta javob qo'yadi-ki. Meniki 4 ta ham to'g'ri javob bo'ladi, tushundingizmi? Bittasiga ham noto'g'ri javob yo'q. Mashina mehr berilgan. Laboylargacha ham qo'yilgan. Erinmay qilib. Mehr yana qayerga bergansiz? Bitta shu stoykasiga mehr berilmay qolyapti. Bunga mehr deb aytayotgan bo'lsangiz, mehr umuman bermagansiz. Ya hali endi asta-asta beriladi. Buni bor narsasini, buni bor narsasini olib bo'lgansiz. Hamma joyini kraska qilib qo'ygansiz. Zavod degan narsasi qolmagan tashqi tomondan. Endi siz bunga mehr berdim deysiz. Buni mehr emas, buni mehrini olib qo'ydingiz. Qaytlang. Shaqda o'zi aldab qo'yaman. 46,5 bo'lam sizga meniki. 46 deb men o'zimga baraka dedingiz. Iloyim 50 sotingda qo'shilmay turib. Yo'q, 46 deb beradi. Ya bildim, 1 minut aslida. Yomon narsa, yomon. Erkak kishi, mana zaslova degan narsa tildan chiqib ketdimi, javob beradi. Men tilimdan chiqib ketyapti aka. Mayli siz mashina ko'ring, mashina yoqmasa yana mashinangizni olib ketavering deyman. Men buni ushlab quchoqlab o'tdim. Barakangiz bor Malchir aka 46 o'zingiz aytganda. Baraka. Ona buni betaqar o'tib o'zini sotadi. Hozir aka shu mashina 46 millionga kim olsa beriladi. Faqat aka to mashina ko'rib bitta tanlasinlar. Kim olaman desa mana shu yerda turadi aka. Men olaman deganga shuni beraman. Aka men ustiga qo'ymayman. Shuni bilaman. Bilsangiz.